O'lsan kim yig'laydi? 38-bob. Sovuqqon bo'l. Har bir kishining jahli chiqishi mumkin. Bu juda oson. Biroq aynan aybdordan lozim darajada. Aniq sabablarga ko'ra achchiqlanish hammaning ham qo'lidan kelavermaydi, deya ta'lim bergan darsdir. Hayotimizda to'lib toshgan ruhiy zo'riqishlar bois arzimagan bahona ham sovuqqonlikni yo'qotishga olib kelishi mumkin. Biz tinka madorni quritadigan kun oxirida ishdan uyga oshiqarkanmiz. Oldinda turgan, hech qayoqqa shoshmayotgan mashina haydovchisiga baqiramiz. Aftidan kelajakda o'zini abadiyat kutib turibdi deb o'ylayapti. Supermarketdan kechki ovqat uchun masalliq xarid qilarkanmiz, bizni boshqa bo'limga yo'llagan xodimdan achchiqlanamiz. Ovqat payti esa eng yangi maishiy texnika jihozi reklamasi bilan qo'ng'iroq qilgan qizga baqiramiz. Qanday jur'at etdi? Gap shundaki, agar har kuni jahlga erk beraversangiz, bu bora-bora odatga aylanadi va ko'plab odatlar singari bir kuni kelib u sizning fe'l-atvoringiz, tabiatingizning ajralmas qismiga evriladi. Unda shaxsiy munosabatlarda zo'rma-zo'raklik paydo bo'ladi. Ish yuzasidan hamkorliklar barham topadi. Sizga nisbatan ishonch yo'qoladi. Axir ashaddiy janjalkash sifatida hammaga otning qashqasiday tanilib ulgurgansiz-da. Hayotda muvaffaqiyatga erishgan kishilar esa xotirjam, bosiq bo'ladilar va ko'p holatlarda o'zlarini qanday tutishlarini oldindan aytib berishimiz mumkin. Og'ir paytlarda sovuqqon, o'zlarini bosib olgan odamlarga ehtiyoj kuchayadi. Chunki ular har qanday holatda, har qanday bosim ostida ham ortiqcha hissiyotlarga berilmaydilar. Xotirjamliklarini yo'qotmaydilar. Eng murakkab lahzalarda, burilish nuqtalarida xotirjamlikni saqlab qolish qobiliyati ham sizning yillaringizni asraydi. Ham yillab davom etadigan azob va g'am hasratlardan asraydi. G'azab soniyalarida tildan uchgan, dilni og'ritadigan so'zlar do'stlik, birodarlik tuyg'ularini bir emas, bir necha marotalab so'ndirgan. So'z qushga o'xshaydi. Uchib ketdimi, qaytib tutolmaysiz. Shuning uchun ham so'zlarni aql bilan tanlang. O'zingizni xotirjam tutishning eng ishonchli usuli sizni ranjitganlarga javob qaytarishdan oldin bor yo'g'i 100 gacha sanash. Yana boshqa bir usuli ham bor. Men uni 3 darvoza testi deb atayman. Qadimgi donishmandlar ular aytmoqchi bo'lgan so'zlar 3 darvozadan o'tgandan keyingina gapirishgan. Birinchi darvoza ular o'zlaridan so'rashgan. Bu so'zlar haqqoniymi? Agar javob ijobiy bo'lsa, ular ikkinchi darvozaga borishgan. Bu yerda mutafakkirlar o'zlariga savol berishgan. Bular zarur so'zlarmi? Agar javob ha bo'lsa, 3-chi darvozaga borish mumkin bo'lgan. Bu yerda esa navbatdagi savol. Bular xayrli so'zlarmi? Agar javob yana ijobiy bo'lsa, shundan keyingina donolar so'zlarining tilga olinishiga, og'izdan chiqishiga izin berishgan. Nemis shoiri Yogan Wolfgang Goethe shunday degan. Yaqinlarimiz bilan ularga munosib darajada munosabatda bo'lib, biz ularni yanada yomon qilamiz. Ular bilan aslidagidan ko'ra yaxshiroq odamlar singari munosabatda bo'lib esa, ularni haqiqatdan ham yaxshi bo'lishga majbur etamiz. O'ta bema'ni hayotiy tamoyil.